siz kimdir bilan gaplashayotgan paytingizda yoki de qaysidir ishni qidirayotgan paytingizda sizni birinchi muomala madaniyatingiz o'ynaydi. Chunki jim turish tillaga teng deydi, lekin gapirish kumushga teng deydi. Demak, tillaga chiqishingiz uchun birinchi gapirishingiz kerak. A gapirishingiz uchun nima bo'lish kerak desa, sizda fikrlash, aql, zehn bo'lish kerak, shuni siz qimmatga sotilishingiz uchun. Hamma sotiladi. Hamma o'zini qobiliyatini sotadi. O'shani hisobiga oila oladi. Bu narsani har doim aqlingiz bilan mehnatingiz bilan, ishingiz bilan oshira olasiz.